o'rtoqlar, men ham so'rab ketaveraman. Qaysi biri yoqsa admindan narxini so'rab olaverasizlar. Voy, men bu zaralarni qaraylar sizlar o'rtoqlar. Mamasin qaraylar, besh berang. Versachlarimizni. Bunaqa variantlar ham bor ekan mana. Keyin Germis shlyofkali kelgan. Jinsovka ekan yuzlari. Mana shunaqa jinsovka. Tapchikamizdan ham bor. Zarani oqi ham bor ekan. Oqamas ivory o'rtoqlar. Match-match. Yuzi prozrachniy varianti bor ekan. Mana shunaqa qo'jali varianti bor ekan. Voy, mana bularni qaraysizlar. Mamma, nasıl böyle bağlı?